o'zbekiston <imitation> xalq ta'limi vaziri ulug'bek inoyatovning vazirlik rasmiy veb nashriga aytishicha mamlakat umumta'lim maktablaridagi ingliz tilidan ta'lim berayotgan o'qituvchilarning o'n foizdan ko'prog'i professional malaka imtihonidan o'ta olmagan bu ko'rsatkich o'zbekiston bo'ylab mavjud yigirma mingdan ko'proq ingliz tili o'qituvchilarning bilim darajasi va professional mahorati tekshiruvdan o'tkazish paytida ma'lum bo'lgan xabar tafsiloti bilan men sirojiddin islom ulug'bek inoyatovning aytishicha tekshiruvdan o'ta olmagan ikki ming sakkiz yuz oltmish nafar o'qituvchi uchun navbatdan tashqari malaka oshirish kurslari tashkil etiladi uchinchi o'n ikkinchi yanvar kunlari o'zbekiston bo'ylab ingliz tili o'qituvchilarining ingliz tili darajasi tekshirilgan toshkent shahar uchtepa tumani o'rta maktablaridan birida ingliz tilidan dars berayotgan yosh o'qituvchiga ko'ra test markazlarida o'qituvchilardan o'qish yozish tinglash va grammatika bo'yicha test olingan test yanvarda bo'ldi selxozda bo'ldi test avval ingliz tilidagi matnni o'qib eshittirishdi biz ikki marta diqqat bilan tingladik keyin xuddi o'sha matn bo'yicha yigirmata savolga javob berdik inso yozdirishdi keyin inglizcha tekst o'qidik va grammatikadan savollarga javob berdik deb aytdi u unga ko'ra imtihondan o'ta olmagan o'qituvchilar hozirda haftasiga bir marta o'quv markazlariga borib ingliz tilidan ta'lim olishmoqda imtihondan o'tmaganlar mart oyidan boshlab har juma kuni test markazlariga borib o'qishadi yozda yana imtihon topshirishadi dedi u sobiq prezident islom karimov tomonidan ikki ming o'n ikkinchi yil dekabrda imzolangan qarorga muvofiq o'zbekistonda ingliz tili umumta'lim maktablarining birinchi sinfidan boshlab o'rgatiladi ingliz tiliga e'tiborni kuchaytirishga qaratilgan qaror ortidan ingliz tili o'zbekistondagi barcha o'quv yurtlarida eng ko'p talaba qabul qilinadigan sohaga aylandi xalq ta'limi ma'lumotiga ko'ra o'zbekiston bo'ylab ikki ming o'n oltinchi yilda oliy o'quv yurtlarida ikki ming to'rt yuz ellik abituriyent ingliz tili fakultetlariga o'qishga kirdi undan sovet ittifoqi paytida millatlararo muloqot tili hisoblangan rus tiliga e'tibor inglizchaga nisbatan to'rt barobardan ko'proqqa ozayib ketganini ko'rish mumkin rus tili va adabiyot fakultetlariga o'qishga besh yuz o'ttiz o'rin ajratilgan xolos olmaliq shahar o'rta maktablaridan birining o'qituvchisi ingliz tili rus tili o'rnini asta sekinlik bilan egallab borayotganini aytdi ingliz tiliga talab kuchli hamma joyga qaraganda chunki endi hamma hozir birinchi sinfdan qo'ygan bo'lsa hozir endi rus tilini sal mundoq qo'yaptida hamma hozir ingliz tiliga beryapti bolasini endi chunki xalqaro til rus tiliga qaraganda ham ahamiyati katta qayorqa borsa ham hozir yaxshiroqku endi ingliz tiligi o'shaning uchun ingliz tilini bilsin deb turib hozir <laughs> hammasi ingliz tiliga beryapti ozodlik suhbatlashgan ingliz tili o'qituvchilariga ko'ra o'rta <laughs> maktablarda ingliz tili darsliklari yetishmayotir ular ingliz tili o'qituvchilari maoshlari boshqa o'qituvchilarga nisbatan ko'proq ekanini ham ilova qilishdi ham